Qasiga obut nima qilmoqchi? Yo'q. Bu mayqada kallay joydamisan? Sari deb magazinda tekshirmagan mayka qolmadi-yu. Kel bu yoqqa. Demani chakmadim, bu demani chumdi, chakkan prekrasni biladi, tagnat qiladi. Qarochi, shundaymi? Demaga qaytamiz. Chak bo'lgandan keyin kak price bo'l situatsiya. Bir-biriga ulug'kalar bilan qaraladi. И пошло поехало. Ikkita kallayga suhbatni boshlashadi.